Oliy ta'lim tizimida korrupsiyaga qarshi kurashning samaradorligini oshirish, sohaga doir qator va farmonlarning ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat sudi raisi va huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillari tomonidan Urganch davlat universitetida pedagog xodimlar hamda talabalar uchun uchrashuv o'tkazildi. Hozirgi lavha shu haqda. Korrupsiya taraqqiyot kushandasi. Ayniqsa bu illat yosh avlodga oliy ta'lim beradigan maskanda bo'lsa, kelajakni sifatli kadrlar zaxirasini umid qilmasa ham bo'ladi. Shu sababli universitetda o'tkazilgan uchrashuv profilaktik ahamiyatga ega bo'ldi. Unda ma'ruzachilar respublika miqyosida talabalar o'rtasida sodir etilayotgan jinoyatlar, oliy ta'lim tizimida uchrab turadigan korrupsion holatlar haqida ma'lumot berishdi. Ishtirokchilarga viloyat sudi raisi tomonidan pul evaziga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qiladigan firibgarlar, korrupsion jinoyatlarning toifalanishi va jinoyatchilarga tayinlanadigan jazo turlari kabi masalalar to'liq tushuntirildi. Korrupsiyasiz ta'lim loyihasini amalga oshirishga bütün tizimdagi kuch safarbar qilingan. Mana Urganch davlat universiteti misolda aytadigan bo'lsak, aynan Urganch davlat universiteti ham kompleks nazorat tizimi yo'lga qo'yilgan bo'lib turib, aynan korrupsiyaning illatlarini oldini olishda ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi tadbirimiz ham aynan mana shu masalalarga bag'ishlandi. Bu yerda mana viloyat sudi raisi bevosita rahbarligida mana huquq tartibot organlari xodimlari korrupsiyani demak turli xil jinoyat turlari va ularga qo'yilgan jazo tartiblari bilan bog'liq bir qator masalalarni mana shu bütün jamoa a'zolariga yetkazishdilar. Statistik ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, o'tgan 2021 yilda Xorazm viloyatining jinoyat ishlari bo'yicha sudlari tomonidan korrupsiya bilan bog'liq jami 129 nafar shaxsga nisbatan 91 ta jinoyat ishlari ko'rilib, 118 nafar shaxsga nisbatan ayblov hukmi chiqarilgan, 32 nafar shaxsga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Jinoyat sodir etilgan sohalar o'rganilganda viloyat miqyosida oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimining 3 nafar, maktabgacha ta'lim tizimining 4 nafar vakili jinoyatga qo'l urganligi uchun sud tomonidan tayinlangan jazoni o'tamoqda. Ochiq muloqot tarzida davom etgan tadbirda oliy ta'lim tizimida korrupsiyasiz soha loyihasini amalga oshirish jarayonlari, tizimda uchrayotgan korrupsiya jinoyatlari va uning kelib chiqish sabablari pedagoglar bilan muhokama qilindi. Yakunda nafaqat oliy ta'limda, balki tizim atrofida bo'layotgan o'qishga kiritish bilan bog'liq firibgarlik jinoyatlarining oldini olish uchun jiddiy kurashishga kelishib olindi.